hamma uxlagan hozir ham. 2022-yilning 1-yanvar sanasi, soat taxminan tonggi 5. Yunusobod tumanidagi bir nechta ko'p qavatli uylar joylashgan hudud pirotexnika ovozidan larzaga keldi. Oqibatda tinch uyquda yotgan aholi halovati buzilib, yosh bolalar, keksa va bemor insonlarning xavotiriga sabab bo'ldi. Yuz bergan voqeadan so'ng ko'pchilikning e'tirozi bildirilgan murojaatlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga kelib tushadi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida jamoat tartibini buzgan shaxslar nomiga oydinlik kiritildi. Yoshim 22-da. Birinchi slov kuni soat ertalabki 4:30 dedi. Endi odamlar kayfiyatini ko'tarish uchun, mana yangi yil bilan tabriklash uchun qilgan narsa edi. Endi men bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. O'sha kechqurun salyut otib, odamlarni, qariyalarni, mana yosh kattalarni, kasal odamlarni shu anaqasiga nima deydi, tinchlikni buzganimiz uchun boshqa aytalmaydi, o'zi so'raymiz. Degan ishimizdan pushaymon. Bombichkani bitta donasi qoldi. Pirotexnika vositasi salyut tarzida 7 ta o'qi. Uni Yunusoboddan 300 ming sotib oldik Doniyor bilan birgalikda. Keyin pastga tushirildi. Tushganidan keyin bola olib tushgan ekan. Aytilganki, shu mashinani portlatamiz, kontent uchun storiesga qo'yamiz. Hech kim bezovta qilmaymiz, bo'ldi, bo'ldi, bosib boramiz deyildi. Afsusdamiz. Odamlardan uzr so'rab qolamiz o'sha kuni odamlarni bezovta qilganimiz uchun. 31 kechasi, 1-ga o'tar kechasida bo'lgan ishdan afsusdamiz. Shu agar bizanida tinchini buzilgan odamlar bo'lsa yoki bizanida azor chekkan odamlardan uzr so'raymiz. Boshqa aytarmaydi. Ular tinchligini buzganimiz uchun uzr so'rayman. Qilgan ishimizni oqibatini o'ylamaymiz. Ikkinchi narsa nasib qaytarmasligiga so'z beraman. Ma'lum bo'lishicha, qo'shtirnoq ichidagi tungi qahramonlar shu manzilda yashovchi fuqarolar bo'lib chiqdi. Ular yangi yil bayramini bahona qilib, ko'ngilxushlik uchun vaqt yarim tundan oshganda salyut va portlovchi pirotexnik vositalardan foydalanganlar. Bu ham yetmaganidek, jarayonni videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirganlar. Axir ko'p bora aytilgan va ogohlantirilgan, pirotexnika vositalaridan foydalanib, aholi tinchligini buzish mumkin emas. Naqotki bu yigitlar mana shunday oddiy haqiqatni unutgan bo'lsalar, bunday befarqlik uchun ularga nisbatan qonunchilikka ko'ra ma'muriy javobgarlik belgilandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185-1 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortildi. Aziz yurtdoshlar, hurmatli fuqarolar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Jamoat joyida, aholi gavjum hududlarda, ko'p qavatli uylar oldi va shu kabi maskanlarda shovqin ko'tarish, musiqani belgilangan me'yordan baland qo'yish, pirotexnika vositalaridan foydalanish, ayniqsa tungi vaqtda osoyishtalikka rahna solish ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi.